vatan tuyg'usi birinchi shakllangan bir payti hech qachon esimdan chiqmaydi. Amerikada yurgan paytlarim edi. Bir kun bir universitetni oldidan o'tayotgandim. Universitetni oldida bir toshga yozib qo'yilgandi. 1860-yilda Falonchi Pistonchi tomonidan ushbu universitetga asos solingan. Bilasizmi, mana shu yerda haqiqiy bir vatan tuyg'usini bir yurakdan sezganday bo'lganman. Nima uchun men bu yerda yuribman degan savol tug'ilgan. Faqatgina o'zimning ehtiyojim uchun yoki oilamning ehtiyoji uchun Amerikada yuribmanmi degan savollar juda ko'p tug'ila boshladi. Qani edi men ham bo'lmasam O'zbekistonga qaytib shunaqangi bir universitet ochayki, ta'lim maskanini ochayki, mening ham nomim toshlarga o'yilib qolsin va butun millatim meni eslab yursin. Demak, zudlik bilan O'zbekistonga qaytdim va hozirgi kunda ana shu maqsadimni amalga oshirish uchun tinimsiz harakatdamiz. Ya'ni ta'lim sohasiga o'zimni bag'ishladim. 2015-yildan tadbirkorlikni boshlagan bo'lsam, u paytda atrofimda 10 tacha xodimimiz bo'lardi. Asta-asta o'quv markaz ko'rinishida, ya'ni ta'lim sohasida biz qanday hissa qo'shamiz deganda, avvalambor birinchi kichkina bir yo'nalishdan boshlaganmiz. Demak, o'quv markaz yo'nalishdan boshlab hozirgi kunga kelib xususiy universitetga asos solyapmiz. Xususiy maktabni ochdik. Xususiy maktabimizda o'quvchilarni o'sha vatan tuyg'usi, ya'ni millatga nima xizmat qilasan, ertaga sen ulg'ayasan va millat uchun nima ish qilasan, mana shu sening vatan tuyg'ing hisoblanadi deb maktabimdagi yoshlarimga shunaqangi dars berib kelyapmiz. Va prezidentimizni tadbirkorlarga yaratgan oxirgi 5 yillikda yaratilgan imkoniyatlarni ko'rsangiz, har qanday tadbirkor ham mana shu millatning rivoji uchun, mana shu yurtning rivoji uchun bemalol harakat qilsa bo'ladigan darajada imkoniyatlar bor. Oldingi davrlarda eslaydigan bo'lsak, sal pulingiz ko'paysa qo'rqardingiz. Kimdir kelib so'rov qiladi, qayerdan olding pulni? Qayerga ishlatyapsan pulni deb qandaydir ortiqcha aralashuvlar, ortiqcha so'rovlar bo'lgan. Mana hozirgi kecha kunduzda qancha pul topishingizdan qat'iy nazar, kimdir sizni tergamaydi, surishtirmaydi. Bu nimadan dalolat? Bu hozirgi kunda vatanimizda erkin, bemalol tadbirkorlik bilan shug'ullanish, katta bizneslarni amalga oshirishga imkoniyat deganida bu. Mana kuni kecha prezidentimizda tadbirkorlar bilan muloqoti bo'lib o'tdi. Shaxsan o'zim bu muloqotda qatnashdim. Bu muloqotdan juda ham ko'p o'zimga motivatsiyalar oldim. Yana ham bizga shijoat berdi prezidentimizni tadbirkorlarga yaratib berayotgan sharoitlari biz tadbirkorlarga yanada kuch g'ayrat beryapti. Men aslida universitetimni ochmoqchi bo'lgan universitetimni 2 yil keyin ochmoqchi edim. Lekin shu 1 yilning ichida prezidentimiz bilan 2 marta suhbatlarga kirganimda menda bu narsani shu yil ochishim kerakligi yana ham tezlashib ketdi. Buni qarang. Baribir biz misol o'quvchilarimga motivatsiya bersam, men ham kimdandir motivatsiya olamanda. Mana davlatimiz rahbarini 1 yilning ichida 2 marta suhbatlashganimni o'zida yo'q, yanada kuch oldimda, yanada rivojlandim. O'zimga qancha energiya oldim va bu energiyamni mana zudlik bilan o'quvchilarimga kelib ulashayapman. Bu bejiz bo'lmasa kerak, shu vatan tuyg'usi yana bir bor mana shu yerda namoyon bo'lyapti-da. Butun xalqimizni, O'zbekiston ahlini mustaqilligimizning 31 yilligi bilan butun Target jamoim nomidan tabriklayman. Azizlar, Target jamoimiz hozirgi kunda butun xalqimizning yoshlariga ilm berish bilan shug'ullanib kelamiz. Barcha ilm ahli nomidan, Target oilamiz nomidan barchalaringizni yana bir bor mustaqilligimizning 31 yilligi muborak bo'lsin.